Mana nima? Mikrofon ilib qo'ying, mikrofon. Keling. Yo, keling, men ilib qo'yaman. Qanday? Sasi qisib qo'ying. Berib qo'ying. Shoshmang, mana. Shuni olib boring, magnitga. Bo'ldi. Keling, qo'ng'iroq o'ting, o'ting. Tez, tez. Bunaqa qo'ng'iroqnoma hech kimga yo'q. Mana Denov tumanimizda katta bir ajoyib bir bayram bo'layotir. Bu Navro'z bayrami. Yosharish bayrami, yangilanish bayrami. Denovimizning mana shunday bir so'lim joyida, Qizilsuv daryo bo'yida mana shunday bir ko'rkam bir joyda Navro'z bo'lyapti. Keling, Navro'z haqida qo'shiq aytib beray. Ah voy yara. Voy yara. Ay gaplara, kehlara, yaranlar. Baxşayay vahdama töhləyay. Bahalar keldi ya elimga, bulbullar qo'ndi ya go'hlagay. Har koy kellayay qiz bola. Ay Navro'z ay keldi ya yig'lamay. Bag'larda tog'lardan oshib, ay o'tday ay bo'g'lib ay tutashib ay. Ay rizqi ay nasiba ulashib ay. Ay Navro'z ay keldi ay, ay yig'lamay. Ay necha ay davondan oshib ay. Omonlar bo'lsin boshingiz, obodlar bo'lsin aydashingiz ay. Ay o'ng bo'lsin ay ishingiz ay. Ay Navro'zga kelgan yarhanlar ay, yuzlaridan o'zsin yoshingiz.